Hop dostlar, Arashev Trading Academy. Juda ko'pchilik so'radi. Online va offline. Hozir ko'rib turibsizlar o'zlaring. Mana offline, живой. Mana shu O'zbekistonda kelib turib, mana shu Toshkentda o'zida, mana shu akademiyaga o'qiydigan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bor. Bular har tarafdan kelishgan. İyi dostlar, eslaringda bo'lsa, eski videomuzda mana shu Captiva 4 qo'yilgan edi. Eng yaxshi o'quvchiga beriladigan Captiva 4. Yilida nechta o'quvchi chiqadi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechta o'quvchi chiqadi, opsha? Bormi 60-70 ta. Endi qarang, meni auditoriyamda juda ko'pchiligi Rossiyadan va O'zbekistondan. O'zbekistonda shu yerda yurganlar bemalol kelib onlayn, ya'ni offline bemalol o'rgansa bo'ladi, to'g'rimi? Ha, o'rganishapti, to'g'ri. Endi onlayn o'rgatish qanaqa bo'lyapti? O'sha narsani bir ozroq suhbat. Oldin bizda onlayn, mana shu yerda offline dars qanday bo'lsa, onlayn ulab qo'yardik, bizani kuzatishardi. Offline'ga shu ovoz nima deydi, savollarga javob berganimizda onlayn qolib ketadi, onlaynga savollarga javob berganimiz offline qolib ketadi. Hozir adelni qildi. Endi dunyoning qaysi tarafida turishidan qat'iy nazar, siz bilan onlayn orqali bemalol o'rganishi mumkin, to'g'rimi? Ha, ha. Xo'p, mana shu yerda hozir kelgan aka-ukalarimizdan biroz so'rayman. Kim qayerdan kelgan? Qaysi O'zbekistondan tashqari? Siz qayerdan kelgansiz? Rossiya. Ha? Rossiya. Rossiyadan kelgansiz. Xo'p, o'zingiz qayerliksiz? Qirg'izistonlik. Ha, Qirg'izistonlik. Sizchi? Farg'onadan. Farg'onadan kelgansiz, ha? Siz Qirg'izistondan kelgansiz. Ya'ni Rossiyadan turib eshitdingiz, ko'rdingiz va keldingiz, ha? Opa, sizchi? Sirdaryo. Sirdaryo. Xullas, sizlarchi? Farg'ona. Farg'ona. Men Xorazmdan. Xorazm viloyatidan. O, bu lekin yangilik bo'ldi. Çünkü ötken savar kelganimizda ham Xorazmlik akalarimiz yo'q edi menimcha. Xorazmdan birinchisizsiz, ha? Sizlarcha akalarimiz? Toshkentdan. Toshkent. Samarqand. Samarqand. Xullas, ko'rib turibsizlar, polni zborni, ya'ni butun respublikada. Men ham shu hayron qolganman, yoshingiz nechida sizda? 16. 16? Bu narsaga qanday qiziqdingiz? Yo, biror nima tushunasizmi? Yo, eshitgansizmi? Yo, Rossiyaga umuman borish niyat yo'qmi? Yani görev kızıkan da. Maksat ne mi bana? Umuman gelecekteki maksat ne mi böyle yaptı? Maksat şu sokağına özümünü alıp getiş. Özünüz mü alıp getiş? Gayr gelir borup işler, tam paten kıp yürüyüş, umuman hayolda yok. Yok. İyi bulmayı diyeyim. İnşallah. Akavukalarımız hazır. Cüda köpçülük bana Rusya'da borup durup işler şey yaptı. 3000, 4000, 5000, 10000 dolar işler şey yaptı. Lekin bu pullarda qanday kontrol qilishni bilishmayapti. Kelinglar aka-ukalar, endi hozir onlayn, hozir qayerda dars o'tiladi, sizlarga qo'yib ko'rsataman. Va do'stlar, esdan chiqmasin, mana ekranda nomerlar qoldirganmiz. Arashev Trading Akademiyasi. Tak, telefon raqamlar 1199 va 1199. Ekavi ham aqoj ekan. Ketdik. Suhrobjon, mana ayting, onlayn o'qishlikda nima plus taraflari bor? Xo'p, onlayn o'qishda imni men o'zim mana shu joyda o'tirib ularga darsni o'taman. Plus tomoni, xohlagan vaqtida mana shu dars davomida xohlagan paytida savol bera oladi, savoliga javob oladi to'liqonli ravishda. Ya'ni Telegram guruhi orqali. Da, Telegram guruhi bo'ladi, onlayn chat bo'ladi, mana shu narsani onlayn tushuntirib berib o'tiramanda. U bu narsani men o'zim ham onlayn o'rganamanda. Haligacha misol uchun men boy aytdim. Haligacha o'rganib ketyapsiz, ya'ni o'sha 50 ming dollarlik kurs sotib olganman. U faqat psixologiya haqida-da. Emina mana shu nimani bozor psixologiyasi haqida-da. Endi onlayn o'qishni oson tomonlari qanday desam, bemalol gaplasha oladi-da men bilan. Birim o'zim bilan misol uchun Suhrob bratishka, men qanaqa men tushunmay qoldim desa, men aka bu bunda bemalol savdo qilaman, ham savdo qilaman, ham bularga dars o'ta olamanda. Birim savdo qilayotgan joyimda aka mana men bunda asoslar bilan savdo qilaman. Demak, agar O'zbekistondan tashqari, agar O'zbekistonning o'zida bo'lsa ham, yoki Rossiyada yoki boshqa davlatlarda kelishga imkoniyat yo'qmi? Bemalol onlayndan hamma narsani to'la-to'kisligicha o'rgansa bo'ladi. Конечно, aka. Ya'ni millatidan tashqari farqi yo'q. Farqi yo'q, yoshidan,
İ qaysi mamlakatdan turib o'rganyapti, uni farqi yo'q, qiziqi yo'q. İ vaqti ham xuddi shunday. Da? Vaqti Toshkent soati bilan soat 10 da bo'ladi. 10 da boshlanadi, u yo'q, endi tugashini bilmayman endi. Kechqurun soat 10 da boshlanadi. Ya'ni ular bemalol ishdan kelib, bemalol yana darslikka qatnashsa bo'ladi. Demak, do'stlar, hozir men bu Telegram grupani pastda kommentariyani boshida tsilka qoldiraman. Ya'ni Arashev Trading Akademiyasi kirib obuna bo'lib yoki kirib ko'rib o'zlaring polni guvoh bo'lishlaring mumkin. Bu yerda juda ko'p narsalar mana o'rgatilgan va bu yerda eng qizig'i bu onlaynga o'qiganlar ham yutsa bo'ladimi bu Captiva 4 da? Ha, imtihonga faqat kelish kerak da. Ha, imtihonga kelish kerak. Imtihonga kelish kerak, chunki baribir imtihonda nima deydi, biz iloji boricha harakat qilamiz hammasi haqqoniy bo'lish uchun. Ha, jivoy ko'rib, jivoy beriladi. Ya'ni har beriladi. Ha, har bitta nimani ishtirokchini yonida bitta treyder turadi. Mana shogirdlar, eski shogirdlarni chaqiraman. Har bitta imtihonda mana shuni qarab turishadi. Endi qisqaroq qilib tushuntirsak, mavjud efirimizni endi ko'rayotganlar ham bor-da, birinchi videoni ko'rmaganlar uchun. Albatta, birinchi videoni ham pastda kommentariyada silkasini qoldiraman. To'la to'kisigicha tushunishlaring mumkin. Hozirda mana tushuntirib aytsak, internet bozori bu, to'g'rimi? Internet bozoridan narsa sotib oldingiz va narxlar ko'tarilganda sotasiz. Da. Endi ana bu aytilishi bo'yicha juda ham oson, lekin bu narsani o'rganish kerak. Ha, shunaqa, lekin ana Azon va Uzumga o'xshagan platforma emas-da bular. Bu seriozli platformada, bu qisqa qilib tushuntirgan katta bo'lgan platformasi-da bu. Hozirda butun dunyo bo'yicha mana shu platformadan foydalanib pul ishlayapti. Ha, kriptovalyuta. Ba'zi o'zim ham ko'p chet mamlakatlarga yurganman. O'tiradi kafeda bolalar noutbukni ochadi, o'tirib mana shu narsani ko'rib o'tiradi-da. Shunaqa. Ularni qiladigan ishi yo'qmi deb hayron qolib ketganman-da. Yo, bu narsa bu sohadachi aka ofis kerak emas-da. Ofis kerak emas. Ha, bir o'zi ishlamoqchi bo'lsa, bemalol xolasa restoranga borib, men oldin go'larda o'zim ham bir o'zim ishlagim kelsa boraman, bitta kafeniga boraman, ertalab soat 10 da borsam, bitta kofeinni, Wi-Fi'ni olaman, ulimanda o'sha yerda savdo qilib o'tiraman. Albatta, o'sha yerda qilaman, ujinni o'sha yerda qilaman, savdom qilaman, pulimni ham kartaga yechib olamanda, lochin ishlagan pulim 10% rasxodim bo'ladi-da. Endi keling, mana shu mana siz uje mana shu sistemada pul topib yurgansiz, to'g'rimi? Eng qisqa necha minutni ichida qancha pul topgansiz? Eng qisqasi minut deymizmi yoki soat deymizmi? Eng qisqa masalan 50 dollar topgan bo'lishingiz mumkin qaysidir muddatda yoki 100 dollar. Shu o'rtacha 1 soat 2 soat oralig'ida shu 10 ming dollarni urganmiz. 10 ming dollar. Birinchisi 10 ming dollarni urganmiz. Uni shu xabaringiz bo'lsa Qilichbek aka bilan o'tirib bir intervyu qilganmiz, aytib berdim. Qanday holatda nima bo'lgan. Eski videolarimizda bor. Ha, eski videolarda bor shu. Ya'ni 2 soatning ichida 10 ming dollar yutgansizlar. Ya'ni bozorda sotib olgan narsalaring ko'tarilib ketganda qaytarib sotgansizlar, to'g'rimi? Shunaqa. Endi keyinchalik undan-da ko'p foydalar bo'lgan, o'sha narsa esda qolardingiz bo'lgan. Birinchisida va bir. Ha, birinchisi boshqacha-da. Shunaqa, shunaqa. Xullas, aka-ukalar, to'liq ma'lumotni olish uchun videolarimizni o'zi qisqaroq qilyapmiz. Pastda mana shu Arashev Trading Akademiyasini tsilkasini qoldirib qo'yaman gruppada. İ do'stlar, YouTube kanallari ham bor. YouTube kanalda ham xuddi shunday yoziladimi? Da. Arash Trading Academy hamma platformada bor bizda. Hamma platformada bor. Ya'ni Instagramda ham bor, Telegramda ham, i YouTubeda ham bor. Da, Threadsda ham bor, ekan hammasida bor, xolos. Xolos do'stlar, o'tinglar. Men hamma aka-ukalarimdan iltimos qilar edim. Buni menga 2 kishi yo 3 kishi iltimos qilgani yo'q. Yana borib video qiling, yana borib ko'rsating. Onlayn qanaqa, offlayn qanaqa bo'ladi? Qanday kirsak bo'ladi, qanday muloqot qilsak bo'ladi degan aka-ukalarimiz uchun video qilyapmiz. Inshaalloh aka-ukalar, ertaroq o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar juda ham ko'p. Uspet qilaylik, umri qisqa. Ha, deb men to'g'risi o'zim ham lapatkani shipatildi tashlab blogerlikka o'tib ketganman. Shundanki bitta narsani qattiq ushlab olmaslik kerak. Yo'nalishimiz juda ham ko'p. Harakat qilish kerak. Rizqni Alloh har tarafdan beradi. Majbur emasmizki og'irish qilishga. Shunaqa. Shunaqa, majbur emasmiz. Shunaqa. Keyin aka ko'pchilik savol berishadi, shu nimaga sizlarda qimmat? Nimaga falonchani kursi 200 dollar, nimaga psigonchani kursi 300 dollar deb boshqa savol berishadi. Keyin endi men ularni yomonlamayman. Hamma o'zini bilimini, o'zini mehnatiga yarasha
baho qo'yadi-da baribir. Ha. Endi shu yo'lda o'qib-o'qib keyin yana qaytib bizga kelishdi-da. Tushundim. Keyinga o'zimcha jaydarcha qilib tushuntirayin. Xullas menga kvartira, men kvartira remont bilan shug'ullanardim Rossiyada. A boshqa yerda 5000 dollarga qilsa, o'sha bir xonani qildirsa, menga 10000 dollarga qildirar edi. Chunki men bemalol spokoyn narximda aytaman, men qanday qilish kerakligini bilaman, qanday kashisvaga topshirishimni bilaman, shuning uchun o'zim narx qo'yar edim. Shundanki, aka-ukalar, bu narsani ham to'g'ri tushundim o'zi. Har bir odam o'zini bilimini, qadrini bilish kerak. Endi bizada ancha men o'zim riskni savdo qilaman-da, juda katta risk bilan savdo qilaman, keyin agressivni savdo qilaman men. Meni tanigan, bilgan, summa kattaligida emas, agressivni savdoni savdo qilib yurganlar bilishadi-da, juda katta nima bilan o'tiraman, bitta o'tirganda, misol uchun 4 soat, 5 soat o'tirib savdo qilaman-da. Mana shunaqa paytda trader o'zini qanaqa tutish kerakligini men tushuntirib boraman-da. Hozir ko'pchilik agressivni savdo nimaligini bilmaydi-da. Agressivni savdo qanaqa qilinishini bilmaydi-da. Bitta pozitsiya kirib qo'yadi, yuraveradi-da. Shu tinch deydi. To'g'ri, kimgadir shu tinch. Noman unaqa foydaga men asoslarimni ko'tarmaydi. Men o'tirishim kerak, ishlashim kerak-da. Mana agressivni. Agressivni terlab o'tirib, mana hammasini olib kelib qo'yamiz, kofesini, suvini hammasini olib kelib qo'yamiz. Bemalol etamiz, tayyorlab berishadi, ichib savdo qilaveramiz-da. Ey gap yo'q. Mazza qilib savdo qilasiz, agressivni savdoda. Mana shunaqa agressivni savdoni nima qilamiz? O'rgatamiz. Men o'ylaymanki, men o'zi hozir ozroq ishlarim bor, bu temada men xudo xohlasa o'zim ham o'qish niyatim bor. Xudo xohlasa. Chunki har taraflama internetga bog'liq hamma narsa bor ekanki, menga foyda keltirgan, zarar keltirmagan. Shunaqa. No, to'g'ri foydalansa faqatgina. To'g'ri. Xudo xohlasa bu o'qishga o'zim ham kirmoqchiman. Aka-ukalar, shoshilamiz, do'stlar, silka turibdi, telefon raqamlari ekranda turibdi, bemalol kruglosuточный telefon qilishlaring mumkin. Mabodo telefon raqamlariga javob qaytarishmasa, Telegramdan yoki WhatsAppdan yozib qo'ysalaring, sizlarga albatta javob qaytarishadi. Aka-ukalar, salomat bo'linglar, tez kunlarda yana ko'rishamiz. Salomat bo'linglar.